Birodarlar, assalomu alaykum va rahmatullohi taala barakatuh. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bir foydali video qilib qo'yay dedim. Mana shu orqamda turgan 22-eshikdan kirganda, mana shu 22-eshikdan kirib, tepa 3-etaji bor, 3-etajga chiqib, xonaqodan qabulga yozilsa bo'ladi. Bu xonaqodagi qabulga yozilib, arab tilini bilmaydiganlar ham, biladiganlar ham noldan Qur'on o'rganish bo'yicha ichkarida darslar bo'ladi. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Birodarlar, keyin yana bitta narsa, ayollar ham, qizlar ham bemalol bu yerda bepulga haramda dars olishligi mumkin. Bu erkaklarniki 22-eshik, ayollar mana naryoq tarafida, mana 24, 23 dan kirishadi, ular ham xuddi shunaqa. Hozir oqarib qoldi mana. Mana shu joyda kirib, Masjid Nabaviyning orqa tarafi bu yoq, qibla taraf. Shu yerga kirib, bemalol ayollar ham qabuldan o'tsa bo'ladi. Bu tarafida ham bor, bu yoq tarafida ham bor. Mana bular registratsiya qilib, skaner qilib, ana QR kod skaner qilib kirishadi. Emailga pochta, SMS keladi. Emailingizga SMS kelgandan keyin mana shu email SMS ko'rsatsanglar, internetinglar yo'q bo'lsa, ichkaridan so'rasanglar, Wi-Fi'ga ham ulab beradi. Keyin u yerda ichkarida emailingizga kelgan SMS ko'rsatganinglardan keyin sizlardan viza so'rashadi. Vizada ism familiyanglarni yozib, qabul registratsiya qilishadi va keyin sizlarga telefoninglarni berib rasmga olib berishadi. O'sha hozir qo'yamiz, pastga tushib, mana shunaqa raqamga yozilgan bo'ladi. Nechinchi nomerligi, ismi, shayx ismi yozilgan bo'ladi. O'sha shayxni topasizlar. Mana shunaqa yozilgan, ismi yozilgan shayxni topasizlarda, o'zinglarning shayxinglarni topib, darsni boshlaysizlar. Hozir ko'rsataman dars qanaqa bo'lishini. Azizlar, mana shunaqa halqa-halqa bo'lib o'tirgan holatda dars, mana o'rtada turgan shayx bo'ladilar. Shular dars bitta-bitta chaqirib, dars so'rashadilar, dars o'tadilar. Bu joyda bemalol arab tili harfini bilmaganlarga ham harfdan boshlab o'rgatiladi. Biladiganlarga, Qur'on yodlaganlarga ham kelib o'zinglarni sinab imtihon topshirsanglar bo'ladi. Sinagan o'zinglarni sinab shayxlarga. Keyin yosh bolalarga ham 5-6 yoshdan boshlab yosh bolalarga ham dars berishadi. Hozir ko'rsataman ularni ham videoga olib. Yosh bolalaringlarni ham kelib bemalol Masjid Nabaviyda, masjid ichida bepul ta'lim olishligi mumkin. Mana kichkintoylar mana shunaqa dars olishadi. Aloqa bo'lib o'tirib, keyin dars paytida shirinliklar, anaqalar, kruassan bilan mana shunaqa soklar tarqatiladi. Har kuni tarqatiladi. Sohib ehsonlar tarafidan tolib ilmlarga. Kichkintoylar dars olishyapti.